أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى وسلام على المرسلين Saffat surasının 181. ayetinde Allah aytadı Rasullarga salam bolsun. Ve Tavba surasının 61. ayetinde Vellezine yu'zuna Rasulallahi lahum azabun alim. Rasulullah'a azor beradiganlarga alamlik azob bordur dedi. Ve mu'minlarga ham bular azob berishi haqida Ali İmran surasining 111. ayetida la yadurrukum illa azan. Ular, ya'ni kofir munofiqlar sizlarga aziyatdan boshqa narsa zarar bera olmaydi dedi. Faqat azor beradi, ya'ni shunaqa aziyatlar. Va ularning jazosi haqida Nisa surasining 112. oyatida aytadi. Va man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtana wa ithman mubina. Kim o'zi bir xatoni qilib yoki gunohni qilib, so'ngra uni u bilan bir ayb odamni ayblasa, u katta buhton va ochiq gunohni bo'yniga yopdi. Va Nur surasining 31. oyatida ayollarga hijoblanishi haqida buyruq qiladi. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ayollar zinatlari, ya'ni avratlarini oshkor qilmasinlar. O'zi undan zohir bo'lib qolganlari bundan mustasno. Va Nisa surasining 86. oyatida munofiqlarni vahimakashlik ularda bir sifatlaridan ekani haqida aytadi. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ اَوْ الْخَوْفِ اَذَاعُوا بِهِ O münafıklar şundaki kişiler buladı ki, onlarga bir iş gelip kalsa, tinçlik hakkı da mı, havf hakkı da mı, onu birden tarqatadılar. Ve yine Muhammed surasının 29. ayeti de, Allah onlarda şahmanda kılıç bilen tahdit kıladı. هَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ أَلَّنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَضْغَانَهُمْ Yoki kalplarida kasallik borlar, Alloh ularning ginalarini chiqarmaydi deb o'yladilarmi? Va oxirgi oyat, yana Ali İmran surasining 112. oyatida Alloh bu toifani har qanday dindan bo'lsa ham xorlab qo'ygani, la'natlab qo'ygani haqida aytadi. Duribat alayhimu zillatu aynama thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nasi wa ba'u bighadabin minallah wa duribat alayhimu almaskana. Ularga xorlik bitildi. Qayerda bo'lsalar ham ular xor endi. Faqat Allohning zimmasi yoki odamlarning zimmasi bilangina xotirjam yuradilar. Va ular Allohning g'azabiga uchradilar. Va ularga maskana, ya'ni qashshoqlik, miskinlik bitildi. Bugun 8 fevral 2022 yil. Ahzob surasining 15-chi bo'limidamiz. Bu bo'limda birinchi mavzuimiz payg'ambar alayhisalomga salovat aytishga buyruq va uning fazli haqida va Rasulullohga azor bermaslik va Allohning bandalariga, mu'minlarga azor bermaslik, azor beruvchi zarar kunandalarga tahdidlar. Ikkinchi mavzu hijob oyati. Va bu ikkinchi mavzuni birinchi mavzuga bog'liqligi haqida gapiramiz. Hijob ahkomlari asnosida. Uchinchi mavzu munofiqlarga tahdidlar va hijob oyatiga nima bog'liqligi bor ularda, munofiqlarda? Nimaga hijobdan keyin munofiqlar zikr qilinadi? Ularga Alloh tahdidlar qiladi.
Mana shu haqida gapiramiz. 3 mavzu asosan demak. Va har zamonda va makondagi munofiqlar mana shu Qur'on tushgan zamondagi munofiqlarning hukmida ekanligi haqida gapiramiz mavzuning oxirida. Bu 62-oyatning tafsirida inshaalloh. Birinchi oyat bugungi mavzudan 56-oyat. Bunda Alloh aytadi: "Inna Alloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy" يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. البتة الله وأنين ملائكلاري پیغمبرگه صلوات ايتادلار. اي ايمان كيلترگلار سيزلارم اندي اونگه يعني پیغمبر عليه السلامگه صلوات ايتيگلار وأنگه سلاملار يوليلار. بو آيات ده صلوات ده يقاردهگه موضوعلگه نمه دخل بار. دخل شندكي اتكن درس 53 آيات تفسيرده Payg'ambarga azor berishdan qaytardi Alloh. Endi mana bu oyatda unga azor bermaslik ham kifoya emas, balki payg'ambarga maqtovlar aytish kerakligiga buyuryapti. Men foydam ham tegmaydi, zarar ham tegmaydi payg'ambarga degan odam mu'min emas. Payg'ambarga zarar tegmagandek, u kishiga salovatlar aytib foydasi tegish kerak. Ana shu mu'minning ishi bo'ladi. Chunki Alloh o'zi aytayaptiki, u kishiga salovat aytadi payg'ambarga. Ya'ni Alloh maqtovlar aytadi degani. Va malaikalar salovat aytadi, ular ham maqtovlar aytadi, duo qiladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqqiga. Istig'for aytadi. Endi Alloh va malaikalar maqtab turganda u butun koinotdagi maqtovlar Rasulullohga kelyapti degani bu. Odam kim bu odam? Kichkinagina mahluq Rasulullohga kelib azor beradi. Haqorat qiladi yoki u kishini maqtamayman deydi. Demak, tepadagi olam Rasulullohga maqtov aytgandek, pastdagi olamga ham Alloh buyuryapti, u kishiga maqtov aytinglar deyapti. Salovat degani ana shu. Salovat va salomlar aytilishi kerak. Keyin bu Allohning maqtovlari tinimsiz bo'lib turar ekan, faqat Rasulullohning hayotida emas. Masalan, hozir ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh huzurida maqtalanyaptilar, farishtalar huzurida. Bu narsaga dalil Alloh oyatda yusalluna so'zini muzori sig'asida keltirgan bu doimiylikka ishora qiladi. Demak, Alloh va malaikalari doim salovat aytib turadi degan ma'no chiqadi. Shuni tasdig'i yer yuzida ham Rasulullohga salovat to'xtamaydi to qiyomatgacha. Allohga tavhid bor ekan, rasuliga salovat bo'ladi yonda. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deganda shu. Endi sollu dedi Alloh iymon keltirganlarga, ey iymon keltirganlar salovat aytinglar. Bu buyruq farzlikni ifoda qiladi. Shuning uchun ham ba'zi ulamolar at-tahiyotdan keyingi salovatni ham farz degan. Buni tafsilotiga kirishish hozir bu yerda o'rin emas. Shuni dalil qilgan o'shalar. Shuni dalilini islatib o'tyapmiz. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari zikr qilinganda salovat etmagan kishini baxil deganlar. Al-bahil allazi Man zukirdu indahu falam yusalli alayya. İmam Tirmizi'de kelgan rivoyat. Baxil shunday kishiki, men uni oldida zikr qilinaman, menga salovat aytmaydi deganlar. Bilamizki, baxillik harom. Demak, Rasululloh zikr qilinsalar, salovat aytmaslik ham harom. Sallallohu alayhi vasallam. Yo yana İmam Tirmizi'de keladi bir hadis. Ragima an fumriin zukirtu indahu falam yusalli alayya. Men uni oldida zikr qilinib menga salovat aytmagan kishining burni yerga ishqalsin deganlar. Bu ham qarg'ish bir mustahab ishga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlarini qarg'amaydilar. Demak, oyatda sollu deb Alloh buyruq qilgandagidek vojiblikni ifoda qilyapti mana bu oyat ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zikr qilinsalar salovat aytishlik vojib. Endi bir majlisda nechchi marta zikr qilinsalar shuncha marta aytaverish kerakmi? Ba'zi ulamolar aytganlarki, bir majlisda bitta salovat kifoya. Farzlikni sizdan soqit qiladi. Endi qolgan payt har zikr qilinganlarida salovat aytishingiz bu sunnat shunchaki. Ammo farzligi soqit bo'ladi. Lekin masala Rasulullohga salovatni zimmamizdan soqit qilishgina emas. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga taqdim qilgan yaxshiliklarga nimadir mukofot qaytarish bizdan talab qilingan narsa ham shu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Man ahsana ilaykum fakafi'u." Kim sizlarga yaxshilik qilsa, unga mukofot qaytaringlar. Endi bizga islomni taqdim qilishdan ortiq qanaqa yaxshilik bor?
Bunu mükafatın kaytarı bulan mı? Aslında bunu mükafatın kaytarı bu muydu? Lekin şu salavat aysek kısmen şunu adakıyan bulamız. Bir adam sizde bir palaketten kutkarıp olsa ula ulginçe uşa adamge rahmet et utas. Yani sizi duzaktan kutkarıp olsa lacı Resulullah. Kutkaradılar hem bana şu iman yolu kirganızdan ki dünyada iman bilen ahirette şefaat bilen. Ana endi unda nimadir ado qilish kerak mu'min odam Rasululloh haqqiga, o'sha nimadir salovat bilan ado bo'ladi. Demak, u faqat zimmadagi majburiyat emas, odamgarchilik, yaxshilikka yaxshilik qaytarish yuzasidan qilinadi bu. Keyin bu salovat aytishimizda ham Alloh o'zi quruq qo'ymagan bizga. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Man sallallohu alayhi wahidatan sallallohu alayhi ashron." Kim menga bitta salovat aitsa, Alloh unga 10 ta qilib qaytaradi deganlar. Demek paydası uzunluğu kayıtıp geliyordu. Ve İmam Tirmizi'deki gen hadiste ettiler. Avlan nasi bi yevmel kıyameti ekseruhum aleyye salaten. Adamlarda kıyamet günde menge en avla, yani yakını, menge en kub salavat etkeni de geliyorlar. Demek Resulullah'ın şefaati gibi müyesser buladın son. Bu ham paydası uzunluğu. Ve yine İmam Ahmet rivayetindekilerde bir kişi Resulullah'a etken, hamma duoyimni, salovatlarimni sizga qilsam nima bo'ladi degan. Ya'ni hech o'zimga narsa so'ramay, faqat sizni haqqingizga salovat aytaversam duolarda. Shunda nima bir mukofot beriladi menga degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Izan yakfika Allohu ma ahammak min dunyaka va oxiratak." Agar unday qilsang, Alloh dunyoingda ham, oxiratingda ham seni g'amga solgan hamma narsaga o'zi kifoya qilib qo'yadi deganlar. Demek agar salavat aytib olsak, so'rashimizga ihtiyoj qolmas ekan. Nimani so'ramoqchi bo'lib turgan bo'lsak, Alloh o'zi berib qo'yar ekan. Dunyoda ham, oxiratda ham. Maqsad bir rivoyatlarni keltirishdan ana shunday salavat aytish shunchaki bizga u buyruq farzmi ekan, sunnatmi ekan? Sunnat bo'lsa qilmasam ham bo'laveradimi deydigan narsa emas, balki o'zimizga uni foydasi. Shuning uchun ham islomda aksar ibodatlarda Müslümanın uzun faydası gibi olsun deyip salavat koşulgen çünkü. Mesela namaz okuyemiz, hatta hayattan kiin salavat eytemiz. Canazı okuyemiz, Fatiha'dan kiin salavat eytemiz. Azan içtikenden dua kılıp salavat eytemiz. Masjidke kiriş çıkışta, masjidke kiriş çıkış dualardan kiin salavat eytemiz. Cuma günü de kub salavat açış gibi yürülgenimiz. Ve her kendi mecliste oturgen de Allohga hamd rasuliga salovatsiz turishdan qaytarilganmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Ma qa'ada qaumun maq'adan la yazkurunalloha va yusalluna alannabiy sollallohu alayhi vasallam illa kana yawmal qiyamati hasratan alayhim va indakhulul janna." Qaysiki qaum bir joyda o'tirib, Allohni zikr qilmasdan, Nabiy sollallohu alayhi vasallamga salovat aytmasdan turib ketsalar, albatta ularga shu majlis qiyomatda hasrat, ya'ni nadomat bo'ladi agar jannatga kirsalar ham deganlar. Demak, har qanday o'tirilgan majlisda bir salovat bo'lish kerak. Va duo paytida duoimiz mustajob bo'lishi yaqin bo'lish uchun uni asnosida salovat aytish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni eshitib qoldi, namozda duo qilyapti. Allohga hamd aytmagan, maqtovlar aytmagan, rasuliga salovat ham aytmasdan duo qilyapti. Shunda ajjala hada, mana bu odam shoshildi deganlar. So'ngra uni chaqirdilar da o'rgatdilar. Ida dakhala ahadukum falyabda ida solla ahadukum falyabda bi tahmidillah was-sana'i alayhi thumma yusalli alannabiy. Birlaring agar namoz o'qisa va duo qilsa, Allohga hamd bilan boshlasin, so'ngra payg'ambarga salovat aytsin deganlar. Imom Ahmadda kelgan rivoyat. Demak, duo mustajob bo'lish uchun shoshmasdan shu salovatlar ichida bo'lishligi kerak. Endi yana bir masala qoldi. Yozuvda ham Rasulullohga salovatni yozish shartmi? Bu haqida bir zaif hadis kelgan. Man solla alayya fi kitabin lam tazali solatu jariyatan lahu madami ismi fi zalikal kitab. Kim menga kitobda bir salovat aytsa, unga salovat doim borib turadi o'ziga, modomiki mening ismim o'sha kitobda tursa deyilgan. Bir rivoyat zaif. Lekin ulamolar bu sunnatga amal qilgan baribir. Imom Navoiy aytadilar, hadis yozuvchi kishi xususan har bir hadis yozganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytishligi kerak.
Qala Rasulullah degenden. Agarçı unga hadisni rivoyat qilgan shayxlari o'sha yerda salovat aytmagan bo'lsa ham. Ular aytmadi-ku deb o'tib ketavermasin deganlar. Agar kim bu narsaga e'tiborsizlik qilsa, buni takroridan ziriksa, ko'p yaxshilikdan g'ofil qopti, mahrum bo'pti deganlar. Ya'ni Alloh insonni ilmiga, yozgan kitobiga baraka bermaydi. Shuning uchun ham shu bir qator narsadan erinmasdan uni yozish kerak. Va Imom Navoiy aytadilar, uni muxtasar qilib ketmasin deganlar. Ya'ni o'zimizda mana S A V qilib ketgandek yoki A S qilib ketgandek sallallohu alayhi vasallamni uni qisqartirib ketmasin deganlar. Chunki u salovat ma'nosini bermaydi. Imom Muslimning muqaddimasiga yozgan sharhlarida Imom Navoiy bu gaplarni aytganlar. Endi bu fazilat. Uni kimdir qilmagan bo'lsa, hamma narsa qolib shu uchun endi bu odamni ma'lumot qilinish kerak degani emas. Tirnoq orasidan kirizlovchi ba'zi odamlar bo'ladi. Umrida Rasulullohni tanimagan odamlar qancha bor? Rasululloh deb davomidan sallallohu alayhi vasallam demasa, yozmasa, o'sha ma'lumot qilib yuradi. Rasululloh deyapti-ku axir degan joyga qaramaydi. Bu Rasululloh deb bir majlisda aytgani uchun salovatni, keyin boshqa payt uni tark qilgan bo'lishi yoki yozuvda Rasulullohni tark qilgan bo'lishi og'zaki aytib, ulamolarning sunnatida bor bu. Masalan, Xatibul Bag'dodiy aytganlar. Men Imom Ahmadning xattini ko'rdim. Ya'ni o'z qo'llari bilan yozgan xatlarini. Ko'pincha Rasululloh derdilar, sallallohu alayhi vasallam deb yozmasdilar degan. Keyin men shuni izlasam, menga aytishdiki, yozuvda yozmagani bilan og'zaki aytib qo'yar ekan Imom Ahmad. Demak, mana shuni olinyaptiki, qandaydir ta'vili bo'lishi mumkin, kitob yozib ichida sallallohu alayhi vasallam demagan bo'lsa har safar. Yoki bir majlisda bitta aytib keyin qolgani bilan o'shandan kifoyalangan bo'lishi mumkin. Demak, hammasi bor ulamolar siyratida. Keyin Alloh rasuliga salovatni salomga bog'lab keltirdi. Sallu alayhi va sallimu taslima. Salovat va salom aytinglar dedi. Shundan bilamizki, bittasiga kifoyalanish odobsizlik. Buni ham Imom Navoiy shoyatdan olib aytganlar. Masalan, ba'zilar alayhi salom deydi. Bu Alloh buyurgan narsani qisman ado qilish to'g'ri, lekin to'liq odob emas. Yoki ba'zilar sallallohu alayhi deb qo'yadi faqat. Bu ham to'liq ado qilish emas, ikkalasini jamlash kerak sallallohu alayhi va sallam yoki alayhi salatu va salam deish kerak. Endi oyatning oxiridagi so'z va sallimu taslima degan jumlani ba'zi ulamolar Niso surasining 65-oyati bilan tafsir qilishgan. Unda Alloh aytadiki, "Fala va robbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi man shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt va yusallimu taslima." Robbingizga qasam, odamlar musulmon bo'lmaydi toki sizni o'rtalaridagi nizolarda hakam qilmaguncha, so'ngra ko'ngillarida sizni hukmingizdan zarracha g'ashlik topmasliklari kerak va tamomiy taslim bo'lishda taslim bo'lishlari kerak degan. Mana bu yerda ham Rasulullohga sallimu taslima deganda tamomiy taslim bo'linglar deb tafsir qilgan ba'zi ulamolar. Bunga endi yangi ma'no chiqardi bundan. Rasulullohga bir kunda 100 martalab salovat aytsa ham, 1000 martalab salovat aytsa ham, lekin u kishining sunnatlariga taslim bo'lmasa bir odam bu Rasulullohga salovat aytish deyilmaydi ekan. Mana shu Ahzob surasini 56-chi oyatini Niso surasini 65-chi oyati bilan tafsir qilishyapti shuning uchun. Ya'ni salovat taslimga, Rasulullohning sunnatlariga taslim bo'lishga bog'lanish kerak. Bu masalan to'liq salovat bo'lmaydi. Endi keyingi oyatda Alloh o'ziga va rasuliga azob berishdan qaytaradi. Innal ladhina yu'zuna Alloha va rasulahu la'anahumullohu fid dunya val oxira va a'adda lahum azaban muhina. Albatta Allohga va uning rasuliga azor aziyat beradiganlar Alloh ularni dunyoda ham oxiratda ham la'natlab qo'ygan va ularga xor qiluvchi azobni tayyorlagan. Birinchisi Allohga azor berish degan joyiga qaraylik. Qanday qilib Allohga azor berib bo'ladi? Halbuki hadis qudsiyda keladi, Imom Muslim rivoyat qilgan. Alloh azza va jalla aytadi: "Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni."
Ey bendelerim, sizler menge zararga yetolmaysizlar ki zarar beremezsizler dedi. Demek ki Allah o'zi aytib qo'ygan, menge zararing tegmaydi hech qachon degan. Nimaga unda oyatda Allohga azor beradiganlar deyapti? Buni ma'nosida birinchi tafsirda ulamolar aytganki, Allohga azordan maqsad uning do'stlariga azor berish. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Man azal muslimin faqat azani va man azani faqat azalloh." Kim musulmonlarga azor bersa, menga azor beribdi, kim menga azor bersa, Allohga azor beribdi deganlar. Demek Allohga azor beradiganlar deganda mu'minlarga azor beradiganlar. Ana shular nazarda tutilgan bu birinchi tafsir. Bu hozir aytgan hadisimiz Imom Tirmiziyda kelgan hadis. İkinci tafsir Allohga azor berishdan maqsad uni fe'llariga azor berish. Masalan, zamonni so'kish. Alloh azza jalla hadis qudsiyda aytadi: "Yu'zini ibnu Adam yaqulu ya khaybata ad-dahr fala yaqulanna ahadukum ya khaybata ad-dahr fa inni ana ad-dahr." Odam bolasi menga aziyat beradi. Ey qurib ketgur zamon deydi. Biror talaring qurib ketgur zamon demasin. Chunki men zamonman degan Alloh taolo. Ya'ni uni boshqaruvchisi Alloh. Xuddi shunday quyoshni so'kish yoki issiqni, sovuqni, yomg'ir qorni so'kish, shamolni so'kish, hammasi ana shular Allohga aziyat berish deyiladi. Chunki ular o'z ixtiyori bilan ismaydi, chiqmaydi. Allohning boshqaruvi bilan bo'ladi. Uchinchi tafsir azor berish Allohga unga farzand nisbat berish. Bu ham hadis qudsiyda keladi Imom Buxoriyda. Shatamani ibnu Adam ma kan yanbaghi lahu zalik an yashtumani va kazzabani va ma kana lahu an yukazzibani. Odam bolasi meni so'kadi, uni meni so'kishga haqqi yo'q edi degan Alloh. Odam bolasi meni yolg'onchiga chiqaradi, uni meni yolg'onchiga chiqarishga haqqi yo'q edi. Ammo meni so'kishi menga farzand nisbat berishidir. Ammo meni yolg'onchiga chiqarishi u o'lgandan keyin men uni tiriltira olmasligimni da'vo qilishi degan. Ana shu Allohga aziyat berish. Uch xil tafsir ham bir-birini quvvatlaydi. O'rtada bu ziddiyat yo'q, balki turli tuman ma'nolar ustiga qurilgan tafsirdir. Endi ikkinchisi rasuliga azor berish deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga azor berish u kishini shaxslarini istehzo qilish, sunnatlarini istehzo qilish yoki ahli oilasiga azor berish. Masalan, ifk hodisasida Oysha onamizga qilingan tuhmatga o'xshab, haligacha shiyalar azor beradi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga. Shu oyatning tafsirida ulamolar aytishgan, kofirlardan keyin islom toifalari ichida, o'zini musulmon deganlar ichida shu oyatga eng kuchaydiganlar rofizi shiyalar deyishgan. Ya'ni Rasulullohga azor beradiganlar. Ular Rasulullohni karikatura qilayotgan mana bu yevropaliklardan keyin ana shular eng shu oyatga tushadi. Chunki Rasulullohda oilasiga azor beradi. Yoki Rasulullohda uylanganliklarini gapirib yuradiganlar. Masalan, Ibn Abbos radhiyallohu anhudan shu oyatni tafsirda rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarni taklifi bilan yahudiylarni asirlari ichidan Sofiya onamizni o'zlariga olganlar. Buni Rasululloh sahobalar taklifi bilan qilganlar. Hech kim unda g'ash ko'nglida g'ashlik bo'lmagan Rasulullohga. Ellar munofiqlar ana shunda Rasulullohga ta'na qilishgan, ayollarning ichida eng chiroylisini o'ziga olib oldi deyishgan. Ana shuni Ibn Abbos aytganlar, shu oyat sababida mana shu haqida tushgan. Yoki Zaynab onamizga uylanishlarini haligacha ta'na qiladi munofiqlar, murtatlar keliniga uylangan deydi. Bu ham Rasulullohga aziyat. 6 yoshlik qizga uylanib olgan deb gapiradi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bu ham Rasulullohga aziyat. Bundan boshqa ko'rinishlarda endi qarangki, bu Rasulullohga azor berish bir oddiy odamga azor berishdek emas ekan, chunki Alloh uni o'ziga azorga qo'shib keltiryapti. Alloh va Rasuluh deb. Yu'zunalloh va Rasuluh deyapti. Jazosi buni la'nahumulloh. Ana shunaqa odamlarni hammasini Alloh la'natlagan. Mu'min odamlar ham ularni shu ishidan tavba qilmasa Alloh ta la'nati bo'lsin deyishga ularga. Chunki mana shu surani davomida 61-chi oyatda keladi, Alloh ularni mal'unin deydi. Mal'undirlar ular, ya'ni hamma tomonidan la'natlangan odamlar ular. Faqat biz uni kelajagini bilmaymiz, shuning uchun qaytlab la'natlaymiz. Agar shu ahvolda tavba qilmay o'lsa, Rasulullohga azob berayotgan shular kofir, munofiqlar, rofiziylar
Allah da lanati bulsun deyiladi. Ve onların cezası katil. Çünkü Allah hani şu olmuş birinci ayetinde surede aytadı. Aynama suqifu uhidu ve qutilu taqtila. Qayerda topilinsa ona qodimlar ushlanadi ve mayda chuda qilib o'ldirilinadi deydi. Oddiy o'lim ham emas uning jazosi. Bu oyatga hali yana to'xtalamiz. Shuning uchun mana la'anahumulloh degach fid dunya val oxira deyapti qarang. Dunyoda ham, oxiratda ham. Bunda ba'zi odamlarga javob chiqyaptiki, ha senga nima ishing bor? O'zi javob beradi deydi. Ha javob berar ekan o'zi to'g'ri, lekin dunyoda ham javob berar ekan. Hozir bu odamlar shunaqangi gapi bilan bularni qutqarib qolmoqchi bo'ladi dunyoviy jazodan. Hamda Alloh nimaga dunyoda ham deyapti? Faqat oxiratda emas, dunyoda ham la'natlanib, ya'ni jazosini olish kerak ekan ular. La'nat degani nima degani o'zi? Allohning rahmatidan haydalgan iblisga o'xshab. Ya'ni unga hech kim rahm qilmasligi kerak endi degan. Illo shaytonlarga unga rahmi keladi. Kim Rasulullohga azor berganlarga rahmi kelsa, bilingki u odam shaytonning safidan. Chunki Alloh rahm qilmagan, ya'ni la'natlagan odamga rahm qilyapti. Keyin aytadi va a'addalahum azaban muhina va ularga xor qiluvchi azobni Alloh tayyorlab qo'ygan. Haqiqatda buni tasdig'ini dunyoda ham ko'rasiz. Rasulullohni mazharlaganlar prezident bo'lsa ham odamlardan kalta kiyib yuribdi bugun qarasangiz. Alloh xor qilgan degani ana shu. Odamlar tuxum otyapti unga. Alloh xor qilgan degani ana shu. Hali bu dunyoda oxiratda ham haqiqiy xor bo'ladigan azobni ko'radi. Keyin aytadi: "Vallazina yu'zunal mu'minina val mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan va ithman mubina." Va mu'minlar va mu'minalarni kasb qilmagan narsalari bilan ularga aziyat beradiganlar ham ular ham buhtonni va ochiq gunohni bo'yniga olgan kishilardir. Endi yuqorida Alloh rasuliga azorni gapirgach, davomidan umumiy mu'min mu'minalarga azor berishdan ham qaytaryapti. Alloh rasuliga azor berish kufr bo'lsa, mu'min mu'minalarga qilmagan ishi bilan azor berish kabira hisoblanadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Eng katta ribo Alloh huzurida nima edi bilasizlarmi?" dedilar. Alloh rasuluhu a'lam dedi sahobalar. Rasululloh aytdilarki: "Inna arba riba indalloh istihlalu irdi mri'in muslimin." Summa qara'a hadhihi al-aya. Alloh huzuridagi eng katta ribo, ya'ni sutxo'rlik musulmon kishining obro'sini halollab olish deganlar. Keyin mana shu oyatni o'qib berganlar mu'min mu'minalarga qilmagan ishi bilan aziyat beradiganlar buxtonni katta gunohni bo'yniga olibdi degan oyatni. Ibn Abu Hatim rivoyati. Demak, bir mu'minning obro'sini halollab olib o'tirsa-tursa yomonlaverish ribodan yomon gunoh. Sutxo'rlik bilamiz qanaqangi yomon gunoh. Allohga urush ochish u. Mu'minning obro'sini halollab olish bundan battar deyaptilar. Endi o'shanaqalar Madinada bo'lgan ekan qarang, vahiy tushayotgan zamon demiş. Shuning uchun o'sha oyatlar tushyapti ular haqida. Boshqa zamonlar va makonlar ulardan battariqali hol bo'lmaydi. Hech qachon ulardan omon qolamiz deb o'ylamasligi kerak inson. Hamma zamonda va makonda bo'ladi bunaqalar. Keyin mana shu oyatga birinchi o'rinda mu'minlar va mu'minalar safiga sahobalar va sahobiyalar kiradi. Ularga azor berish ham Abu Bakr radhiyallohu anhu, Umar, Oyisha onalarimizni so'kish battariqali mana shunga tushadi. Qolgan mu'minlar ulardan keyin bu oyatda ostiga kiradi. Endi oyatda Alloh bir narsani shart qildi. Mu'min mu'minalarni kasb qilmagan narsasi bilan ularga aziyat beradiganlar. Ya'ni qilmagan ishi uchun ularni yomonlaydi. Bu degani, masalan, Oyisha onamizni qilmagan ishlari bilan zoniya deb ayblaydi. Yoki undan keyin ham qiyomatga qadar keladigan mu'min mu'minalarni. Yoki terrorchi deyish hozirgi zamonda. Qayerda portlatdi, kimni o'ldirdi? Qilmagan ishi bilan ayblash. Gapirmagan gapini aytdi deyish. Qilmagan ishini qildi deyish. Hammasi mana shuning ostiga kiradi. Bunaqa odamlar bilan qiyomatda jamlanamiz. Alloh aytib qo'yibdi, mana buxtonni va katta gunohni ko'targan zimmasiga bular degan. Nima degani ana shu buxtonni va katta gunohni ko'targan degani? Buhton bandani haqqi bor uni ustida endi degani. Ismin mubin esa Allohni haqqi bor endi uni ustida. Ya'ni qiyomatda hamma hasanotlarini o'sha buhton qilgan odamlarga beradi. Agar o'zingni men hech qanaqa buhton qilganim yo'q, men bor gapni aytayapman 100% deyolsang gapiraver.
Agar unday deyishdan qo'rqsang, bilginki, mana hamma hasanotingni o'sha buxton qilgan odamingga berasan. Va uni ustiga katta gunohni Allohga osiy bo'lganing uchun ko'tarasan. Ikkinchi tafsir, ular qilmagan ishi bilan azor beradigan deganda, mu'minni o'zining qo'lida bo'lmagan narsalari bilan uni ayiblash. Mana shu oyatni ostiga kiradi deyishgan. Masalan, nasabini ustidan kulish. Bu sen kimni bolasisan sen deb. U qilgan ishi mi uni? Qanday qilib u nasabiga javobgar bo'lsin u odam? Uni tug'ilib o'sgan shahri bilan masxara qilish. Sen o'zing qayerliksan deb. Uni xilqatini ustidan kulish. Ko'zingni qara, quloqingni qara, jasadingni qara deb. Mana bular hammasi beg'ayri maktasabu kasb qilmagan narsasi bilan unga azor berish degan. Shunga kiradi, demak, inson o'zini qo'l ostidagilarda ham qo'lidan kelmaydigan narsalari bilan ularga azor berishi mana shu oyatda aytilgan buxton va katta gunohni zimmasiga soladi insonni. Masalan, xizmatkoriga kuchi yetmaydigan narsani ayblayapti. Xotiniga yoqmay qolgani uchun xotini uni yomon ko'ryapti, yomonlayapti, husnini ayblayapti. Farzandini yoki boshqalarni ham qo'ldan kelmagan narsaga ayblagan odam mana shu oyat ostiga kiraveradi. Endi bunda bir savol tug'iladi. Kasb qilgan narsasi bilan bir mu'min mu'minani ayblasak bo'lar bunda. Modomiki kasb qilmagani bilan ayblamanglar deyapti. Bu kasb qilgan gunohi bo'lgan taqdirda ham uni ayblash hammaga emas. Uni tarbiyalash va odamlarga ibrat qilish maqsadida uni ayblash, unga azor berish bu mas'ullarga xos ish. Masalan, Alloh fahsh zino oyati haqida aytadi. Niso surasining 16-oyatida وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآزُوهُمَا Kim sizlardan şu fahşını kılsa, ularga aziyat biringlar deydi. Bu kimga aytilinyapti? Aziyat biringlar. Ana şu lar degan söz, ulamolar aytadiki, bu musulmonlar jamoatiga, ya'ni ularni amiriga havola qilinyapti. Demak, bir odamni kasb qilgan gunohi bo'lgan taqdirda ham, uni chiqib hammaga oshkor qilib, azor berib yurish bu hammani ish emas. Sen xalifamisan? Xalifa nomidan qo'yilgan qozimisan? Kimsan sen? Ana shu jamoat, musulmonlar jamoati ularni boshlig'i qiladi bu ishni degan Alloh. Shuning uchun ham bir kuni Umar radhiyallohu anhu Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu oldiga yugurib keladilar. Ey Abu Munzir, men bir oyatni o'qidim Qur'ondan. Bu meni hamma joyimni ushladi bu oyat deganlar. Ya'ni hamma yog'imga ta'sir qildi. Mana shu oyat mu'min mu'minlarga kasb qilgan, qilmagan ishlari bilan aziyat beradiganlar katta gunohni bo'yniga olibdi degan oyat. Axir men qancha mu'min mu'minalarni urayapman, savolayapman darra bilan. Men shu oyatni ostiga kiramanmi endi deganlar. Shunda Ubay ibn Ka'b aytganlarki, "Innaka lasta minhum, innama anta mu'addibun va mu'allim." Siz ulardan emassiz. Siz odob beruvchi va muallimsiz deganlar. Demak, bundan chiqyaptiki, mana bir insonlar gunoh qilgan taqdirda ham o'sha gunohini unga aziyat berish shu gunohdir deb. Muallim, muaddib, mas'ullarga xos. Hamma chiqib hammani aybini aytib yuravermaydi, azor berib. Chunki ayni shuni aytdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Zikruka ahaka bima fi faqad ixtabta in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta. Agar bir birodaringni unda bor narsa bilan zikr qilsang, uni g'ibat qilsan deganlar. Agar unda yo'q narsa bilan uni zikr qilsang, unga tuhmat qilsan. Ikkalasi ham harommi? G'ibat ham harom, tuhmat ham harom. Demak, hech qachon birovni aybini aytib yurish, qilgan kasbini, ya'ni gunohini insonni bu oyatdan salomat qilmaydi. Qilgan bo'lsa aytib yurursa bo'larkan degan emas. Munkarni inkor qilish shamata, ya'ni birovni ustidan kulish tarzida bo'lmaydi hech qachon. Keyin oyatda e'tibor qilsak, yana bir narsa bor. Bi'g'ayri maktasabu. Arab tilida bir ishni qilgan insonga kasaba desa ham bo'ladi. Agar lekin bir odam bir ishni urinib yurib qilsa, ya'ni tashvish bilan, uni ikkita saba deyiladi. Nimaga Alloh shu oyatda bi'g'ayri maktasabu demasdan bi'g'ayri maktasabu degan? Mana bundan ham katta bir foyda chiqadi. Demak, bir insonni qachon bir gunoh qilding deb ayblasak, unga aziyat bersak bo'ladi. Agar u qilayotgan gunohini urinib yurib, ya'ni qo'yarda qo'ymay, quvlab ortidan
o'z ixtiyori bilan qasddan qilsa, ana endi bu odamni o'sha mas'ullar unda ham aziyat berib tamomini tortib qo'ysa bo'ladi. Ammo bir odam bo'ladi, bir gap ixtiyorisiz uni og'zidan chiqib ketadi xato gap. Ana buni kasaba deyiladi, ikkita sabab deyilmaydi. Ya'ni uni urinib yurib qilgani yo'q, ixtiyorisiz og'zidan chiqib ketib qoldi. Sabqullisan deyiladi. Yoki bir odam bir gunohni qandaydir bir shunday atrofidagi muhitlar sababidan, uni qurshab turgan muhit sababidan ixtiyorisiz qilib qo'ydi. U ikkita sabab u gunohni ketidan quvlab yurib qilmadi uni. Kasaba. Ana shu paytda bu odamni siz aziyat berib yurishingiz gunoh bilan halol emas unga. Hech kimga halol emas bu. Ana shu ma'noni ifodalash uchun oyatda kasaba so'zi emas, ikkita sabab so'zi ishlatilgan. Demak, bir odamni bitta og'zidan chiqib ketgan yoki bitta undan sodir bo'lib qolgan ishi uchun unga aziyat berib yurishga hech kimning haqqi yo'q. Bu faqatgina o'sha birovga nisbatan qalbida ginasi bor, hasadi bor, kibri bor odamlardan chiqadigan narsa. Endi hijob oyatiga o'tadi mavzu. 59-chi oyatda Ya ayyuhan nabiyyu qul li azvajika va banatika va nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayn va kana Allohu ghafurur rahim. Ey nabiy, ayollaringizga va qizlaringizga va mu'minlar ayollariga ayting, ustilaridan jilbob, ya'ni yopinchiqlarini tashlasizlar. Tashlasinlar. Ana shunday qilishlari ular tanilishlariga yaxshidir, azor berilmasliklariga yaxshidir. Alloh mag'firatlik, rahmlik bo'lgan zotdir. Bu tafsilotiga kirishdan avval yuqorida mu'minlarga azor berish oyatidan keyin hijob oyatini zikr qilinayotganining hikmati nima? Nima bog'liqlik bor? Shu haqida to'xtalib o'tdik. Buni oyatni nozil bo'lish sababi o'zi bayon qilib beradi. Madinada posiqlar yarim kechalari ko'chalarga chiqib olib, hojatlarga chiqqan ayollarni yo'ldan to'sib tegichoqlik qilishardi. Ular cho'rida o'ylardi bu ayollarni. Cho'rini endi uni qattiq bir ortdan himoya qilib yuradigan odam bo'lmagani uchun cho'rga tegichoqlik qilishardi. Keyin Alloh shunda mana shu oyatni tushirdi. Sizlar o'sha cho'rilardan farqli bo'laroq hur ayollar. Keyin o'zingizlarni har kim teginsa bo'ladigan ayol deb ko'rsatib qo'ymasligingizlar uchun hijoblanib chiqinglar. Sizlarni ko'rgan odam bir iffatingizni bilsin. Hamma teginib ketaveradigan cho'ri emasligingizni bilsin deb mana shu oyatni tushirdi. Demak, qarang. Yuqoridagi oyatga bog'liqligi shundaki bu oyatdi. Mu'min mu'minlarga azor berishdan qaytarar ekan, o'z navbatida mu'min mu'minlarga buyuryaptiki, ayollar o'zini ham endi iffatini tiysin. Agar azor chekishni istamasa. Va erkaklar ham xotin-qizlariga hijobni buyursin. Xotin-qizlariga har kim tegichoqlik qilib azor chekishni istamasa, u xohlagandek qilib ko'chaga chiqib yurish kerakda, keyin unga tegichoqlik qilgan odam fikri buzuq bo'lishi u narsa islomga to'g'ri kelmaydi hech qachon. Sen avval o'zingni ehtiyot qil, keyin azor bergan odamni ayblasang bo'ladi. Shunda ham azor beryapti mana deb. Mana shuni tushunmagandan odamzod o'ziga o'zi har xil qonunlar chiqarib yotdi bugun. Mana aytdik, yaqinda Fransiyada har bir ommaviy transportda bittadan polis qo'yishlikni ijro qilishyapti qonunan. Nimaga desa, chunki ommaviy transport vositalarida ayollar tegishoqlikdan bezor bo'lib, o'sha ommaviy transportga chiqmay qo'yibdi ayollar. Kofiralar ham yani. Kim chiqsa avtobusda, metroda va hokazo, albatta tegishoqlik bo'lar ekan. Endi buni yechimini uni atrofiga mirshab qo'yib chiqish bilangina bo'lmaydi. Mana Alloh oyatda aytgan, azor chekishni istamaysizlarmi? Ayollarni hijob ketqinglar. Ana shu yechim bo'ladi. Chunki ayol xohlagandek qilib ko'chaga chiqsa, uni ko'rgan erkak bu o'zini menga taqdim qilyapti o'ylaydi. O'zi haqiqatdan ham shu. Bir ayol yo men o'zim uchun bezanayapman deyishi yolg'on gap. Agar o'zi uchun bezansa, nega uxlayotganda bezanib uxlamaydi ayol kishi? O'zi uchunki bezanmasin uxlaganda ham. Uyda qarasangiz bir ahvol bo'lib yotadi, ko'chaga chiqqanda bezanadi johillar. Agar o'zi uchun bo'lsa, u uyda o'tirgandan bezanavorish kerak edi. Ko'chaga chiqqanda bezanyapti, bu degani menga qaranglar degani. Boshqa gap yo'q, tamomlasa ham. Nima uchun endi unga tegichoqlik qilgan, qaragan odamlarni ayblaydi u? Erkak kishi shundayki, u qarash bilan kifoyalanmaydi. Qaragandan qo'l ishga tushadi uni. Tabiiyki, keyin tegichoqlik bo'lgandan ayol azor chekadi, keyin chirqillaydi, "Meni kimni o'ylayapsan?" deydi. Agar seni kim deb o'ylashlarini istamasang, mana shunday hijoblanishing kerak. Shunda seni bir tuzuk ayol ekan deb o'ylaydi. Yo bugun ijtimoiy tarmoqda ham xuddi shunaqa.
Photoshop har xil suratini qo'yib, keyin unga gap otganlarni meni kim deb o'ylayapsan deb ma'lumot qiladi ayollar. Agar seni shu kim deb o'ylashlarini istamasang, nimaga qo'yapsan? O'zimga deydi, qanday o'zingga qo'yasan? Qulflab qo'yundi, o'zingni o'zing tomosha qil. Demak, bu o'ziga emas, menga qaranglar deb odamlarga o'zini ko'rsatish bu. Xullas, maqsadni tushuntirdik. Nima uchun hijob oyati ozor oyatidan keyin kelyapti? Ozor chekishni istamasanglar hijoblaninglar degan, chunki bu oyatni ichida ham shunga ishora qildi. Mana zalika adna ay yu'rafna fala yuzayn. Ana shunday qilishlari ular iffatli ekanliklari tanilib, keyin ozor chekmasliklariga yaxshidir dedi. Endi qadimda odatda cho'rilar zino qilgan. Xur zino qilmagan. Kofiri bo'lsa ham hattoki. Buni o'sha Hind bay'at bir paytida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan, Rasululloh zino qilmaysizlar deb bay'at olsalar, xur ayol ham zino qilamiz degan. Odatda cho'rilar bunaqa fahsh munkar degan. Endi shuning uchun ham o'sha oyat tushligida ulamolar buni o'shanga qaytilgan, cho'rilar ochiq-sochiq yurardi. Ularga tegishoqlik bo'lardi. Ulardan ajralishni istagan xur ayollar esa hijoblansin deb tafsir qilishgan. Bugun esa o'sha cho'rilar vazifasini ana shu hijobsiz ayollar bajaryapti. Demak, cho'ridek ular, o'zini cho'riligiga o'zini o'zi mahkum qilganlar ular. Chunki har kim teginish qanaqa ayolga bo'ladi? Har kim qaravorishligi, kecha u qaragan uni avratiga, bugun bu qaragan uni avratiga. Qanaqa ayolga bo'lgan tarixda u? Cho'rda bo'lgan. Bugun menda, ertaga sizda, yana undingi kimdadir sotursa, kimni qo'lda bo'lsa ketavergan. Hammaniki bo'lgan u. Bugun xur bo'lsa ham hijoblanmasdan avratini hammaga taqdim qilib yurgan ayollar ana shu hukmda. Agar ular o'zini hur desa, hur ayollarni ishini qilib, o'zini iffatini saqlab hijoblanish kerak. Shuning uchun ham Umar roziyallohu anhu cho'rilar agar hijoblanib olsa urardilar ularni. Sizlar o'zingizlarni hurga o'xshatmanglar, ajralib tursin hur bilan cho'rini farq qildirdilar. Ochiq dalil mana bu Umar roziyallohu anhu fe'llari hijobsiz yurish cho'rini ishi. Endi kimdir bu yerda e'tiroz bildirishi mumkin. Hozir ba'zi arab diyorlarini ko'rsangiz, hijoblanib ketayotgan ayollarni ham tinch qo'ymaydi ba'zan erkaklar. Bunga nima deysan endi? Sen hijoblansa azob chekmaydi degandek, mana tegishoqlik bo'lyapti deydi. Bunda birinchidan o'sha ayol shar'iy hijoblanmagan bo'ladi odatda qarasangiz. Hijobni ham ziynat qilib kelgan bo'ladi. Agar rudopodek bo'lib shar'iy hijob o'rasan, uni ichida 70 yoshlik kampir bormi? 18 yoshlik qiz bormi, bil bo'lmaydigan qilib qani kimga tegishoqlik qiladi? Biz hech qayerda na arab na ajam diyorida ana shuni ko'rmadik. Kampirligi qizligidan farqi bilinmaydigan darajada hijob kiygan ayolga tegishoqlik qilinganini. Endi endi urush paytlari bo'lishi mumkin, zo'rlash askarlar tomonidan ayollarda. Endi boshqa holat. Lekin odatiy tinch holatda deyapmiz. Demak, muammo birinchidan u hijob shar'iy bo'lmaydi, shuning uchun tegishoqlik bo'ladi. İkincidən erkəklərin tərbiyəsizliyindən bulardı bu. İndi erkəklərin tərbiyələş haqqında isə bundan keyin mənə 60-cı ayədə Allah айtadı onu. Əgər bu qalbında marazı var erkəklər ham özüdən bilib tiyilməsə şu işdən. Siz də onları üstünə təşləyimiz, haydab çıxarasız onları Madinadan deydi. Demək, ikilə tamamğa ham tənbih var. İslamda imamma bir tamam bilan yechilmaydi. Aybdi faqat erkəklərə tunkash yoki ayollarda hijobsuz yurishga tunkash unda emas. Buni bir tasdiqi yana Nur surasini 30-chi oyatida Alloh erkaklarga yaghuddu min absorihim derkan ko'zlarini tiysinlar. Davomida 31-chi oyatda aytadiki, mu'minalar ham ko'zini tiysaydi deydi. Demak, erkak ko'zini tiya olishi uchun mu'minalar ham o'zidan o'zi ko'zini suzmasin degan. Keyin o'sha 31-chi oyat davomida wala yubdina zinatahunna erkaklarga ko'z tiydigandek ayollarga ham aytadiki, sen ham zinatingni oshkor qilma deydi. Bir hadisda keladi, zaif bo'lsa-da ma'nosi to'g'ri. Rahimallohu validan a'ana waladahu ala birrihi. O'z farzandiga unga yaxshilik qilishiga yordam bergan otani Alloh rahim qilsin. Ya'ni aqlli ota shunday bo'ladiki, farzandini unga oq bo'lishiga olib bormaydi. O'tirib olib unga buyruq qilib, bunday qil bo'lmasam ikki dunyoda sendan noroziman, bunday qil bo'lmasam ikki dunyoda sendan noroziman deb bolasini o'ziga o'zi oq qilmaydi aqlli ota. Ona ham xuddi shunday. Balki bolasi unga yaxshi bo'lishiga yordam beradi. Unga har narsani buyuravermaydi, yoqmayotgan bo'lsa. Har narsasi tergov qilavermaydi uni shar'iy shariatga zid bo'lmagan o'rinlarda. Ana shunda unga yordam bergan bo'ladi yaxshi farzand bo'lishiga. Aytmoqchimanki, mana bu yerda ham xuddi shunday.
erkekler tekeçoğlu kılıçtan uzlarının tekeçleri gereken, ayollara mı gördüm bir şey bu üçün? Onlara mı fatin saklayış, şar'i hicablanışlığı gerek? Hani şunda tuğluk geçim buladı bu. Araplar ayıtadı, inne safinete la tabharu alel yabisi. Kima kuruluyu da süzmeydi. Yani kime süzüydüken digeni, in hamya süzüp git uğra digenemez. Hut şundek, erkekler takva kılış gereği digeni, ayolla haklı gendeki ruhuş gereği digenemez. Hazır ki bu demokratlar anşınlıkla fikir kıladı. Erkekler uzun değilsin deydi. Hande uzun değiş gerek, sen haklı gendeki ruhursan. Kime kuruluyu da süzsün digendek yap bu. Süzmeydi kime kuruluyu da. Erkekler uzun değilmeydi, agar ayollar uzunu saklamasa. Şimdi ayeti tafsilatı gekiramız, Allah ayetadı. Ya eyyuhan nebi, kulli azvacike ve banatike ve nisa'il mu'minin. Demek bana Kur'an tuttu. Kimdir ayetçi mümkünüdü? Yukarıda 53. ayette Resulullah'ın ayollarına has hicabdı. Şimdi bana bu ayette açık amir, peygamberde ayolu gem, kızı gem, mu'minlerde ayolu gem. Hammege hicabdı Allah farz kılıyordu. Şimdi yine bir soru tuğulan. Bazı ayetlerde Allah doğrudan doğru ayollarda özge hitap kıladı ki. Mesela ya nisa annabi, ey peygamberin ayolları deydi. Lekin nimaga mana bu oyatda Alloh ey peygamberning ayollari demasdan ey peygamber ayollaringizga ayting va mu'minlar ham ayollariga aytsin. Ana shunaqa uslubda kelyapti. Nimaga aytmadi? Ya ma'sharon nisa deb masalan, ey ayollar jamoasi hijobga kiringlar. Nega unday demadi? Mana shunda bir foyda bor. Ayollarini hijobidan erkak odam mas'ul. Shuning uchun ham ayoliga, qiziga hijob o'ratishdi Alloh payg'ambariga buyuryapti qarang. Erkak sifatida. Va mu'minlarni ham ayollariga deyapti qarang. Ayollarni mu'minlarga bola qo'yapti. Demak, mu'minlar ayollariga aytishi kerak degani. Men nima qilay, xotinim hijobga kirmayapti deydigan odam erkak musulmon erkakda ish emas bu. Nima qilarding? Taloq qilib yuborasan unaqa fosiqani hijobga kirmasa. Axir qanday ajrashib ketaman deydi. Alloh uchun ana shunday ajrashib ketasan. Qizim nima qilay, hijobga kirmayapti desa, qo'rqitasan, oq qilaman, hay deyman. Nima qilib bo'lsa ham erkak odam ayollariga mas'ul. Ayollari deganda faqat u xotinlar emas. Ayollari, qizlari, ayoli, opa-singlisi, o'sha gap o'tadigan hammaga mas'ul degan. Shuning uchun ham e'tibor qiling, oyatda Alloh payg'ambar alayhisalomga azvojik deb gapirgan bo'lsa, ana bu xotin degani, to'g'rimi? Mu'minlarga esa zavjatil mu'minin demadi. Yoki azvajil mu'minin demadi, balki nisa'il mu'minin deyapti. Ana shu dalilki mu'min odam atrofidagi hamma nisa, ya'ni ayollardan mas'ul. Albatta endi hech kim masalan onasini, opasini majburlay olmaydi, xotinini, qizini majburlay olsa ham. U boshqa hukm. Keyin aytadi, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ular ustularidan jilboblarini tashlasinlar. Qayerdan olyapmiz ustidan tashlasin degan joyini? Mana shu oyatdagi idna ala so'zi bilan kelganidan. Ala ustidan degan ma'noni beradi. Idna bo'lsa tepadan tashlash degan ma'noni beradi. Buni dalili Qur'ondan. Alloh Jabrol alayhisalom Rasulullohning oldiga kelganligi haqida gapirar ekan, "Summa dana fatadalla" dedi. So'ngra Jabroil tipadan tushib yaqinlashdi. Ko'rasizmi, ana shunda Alloh dana so'zini ishlatgan, tipadan tushishdi. Demak, yudnina alayhinna degan tipadan ustiga tashlasin degan. Bu bizning o'zimizning gapimiz emas, lug'at imomi Imom Zamaxshariy rahimahulloh aytganlar, bu so'z ayollarga haligacha ishlatilmadi. Agar bir ayolning yuzidan libosi tushib ketsa, idni au udni saubaki ala vajhiki, yuzingga kiyimingni tashla deb haligacha gapiradi degan arablar edi. Tafsirdan olib keltiryapti zamonlar edi. Endi biz buni keltirishimizning sababi buyurdi. Bugun bir toifa hukumat qullari chiqib nima deyapti? Bu yuz bilan qo'shib yopish arablarda changligidan ekan bu. Arablarda urfi ekan. Bu o'zi islomda yo'q emish yuzni qo'shib yopish. Shu jag'in tagidan quloqning orqasidan ro'mol urasa ham shu ham hijob ekan deb hijob oyatlarini shunaqa tafsir qilishyapti. Unda Zamaxshariy so'ziga nima deysizlar buni? Yuzingga yop kiyimingni deb
Ana şu ayette yüzde yapıştıp tafsir kılganlar. Hop Zamakhshariydan bo'g'on topishlari o'zi bir mutazili deb o'zlariga yoqmagani uchun o'sha hukmi ya'ni. Endi mana shu oyatning tafsirida Ibn Abbosdan kelgan, Oysha onamizdan kelgan aytganlar. Umirna an yughattina wujuhahunna min fawq ru'usihinna bil jalabib. Oyatda ayollar buyurildilar boshlarining tepasidan jilboblarini tashlab yuzlarini berkitishga. Ochiq so'z. Bunga nima deydi endi? Hamma tafsir kitoblarida topasiz, Qurtubiyda, Ibn Kasirda, Tabariyda bir rivoyatda. Va yubdina aynan vahidatan bitta ko'zinigini ochib qoldirishlari mumkin deb tafsir qilganlar. Oysha onamiz va Ibn Abbos. Ya'ni ko'rishga ehtiyoj borligidan bitta ko'zni ochib yuradi. Chunki avvalgi zamonda, hozirgi zamonda ikkidek ko'zni o'zinigini ochib tikiladigan qulay niqoblar bo'lmagan. Shuning uchun mayli bitta ko'zini ochib yursin deb ruxsat berishgan. Qolgan hamma yog'i yuzi ham yopilishi kerak. Demek mana bu rivoyatlardan ochiq dalil niqob bu mana shu oyatdan kelib chiqqan hukm arablardagi changdan kelib chiqqan urf odat emas bu. Keyin tobiinlar aytishganki ana shu rivoyatdan keyin sahobalar ayollarining hammasining hijobini shunaqa edi deyishgan. Ya'ni boshidan katta bir rudaponni tashlardi, shu bitta ko'zini ochib yurishardi degan. Imom Qurtubiy aytadilar keyin shu oyatning tafsirida لما كانت عادة العربيات التبذل وكنا يكشفن وجوههن كما يفعله الإماء وكان داعية إلى نظر الرجال إليهن أمر الله بإرخاء الجلابيب عليهن. إمام قرطبي sözlerini sözünü söz kilitleri yapman Araplarda urfu diyuvchilarga raddiya bo'lsin uchun aytayaptilar ki Arab ayollarining odati odati degan joyga yetib boring. Ochiq sochiq yurish edi. Ular cho'rilar yurgandek qilib yuzlarini ochib yurardilar. Bu esa erkaklar ularga qarashligiga olib kelardi. Shuning uchun Alloh keyin ayollarga buyurdi, chiqishni istasalar ko'chalarda jilboblarini ustlaridan tashlashlikka deganlar. Ochiq raddiya bo'libdiki, arablar odati yopinib yurish emas, ochiq sochiq yurishida o'z jahiliyat odati. Buni wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula oyatida ham tafsirda o'tdik. Avvalgi jahiliyatdagidek ochiq sochiq yurmanglar dedi Alloh. Keyin yuqorida rivoyat qilingan Ibn Abu Shaybada kelgan Umar radhiyallohu anhu fillari ham shunga dalil. Cho'rilar niqoblanmasa urardilar. Sen hurga o'xshab niqoblanib olmadib. Ana bu ham dalilki o'zi aslida niqobsiz yurgan bo'lgan ekan, hurlargina niqobga kirgan. Xullas, mana bu Allohning hukmi bu. Niqob arablardan kelib keyin urf odat emas. Keyin jilbob nima? Ustilaridan jilbobini tashlasinlar deyapti. Abu Nu'aym al-Asfahoni aytadilar, al-jilbabu fawqa al-himar wa duna ar-ridaa. Tastawsiqu al-mar'atu sadraha wa ra'saha. Jilbob degani rumoldan katta narsa va ridodan kichkina narsa, ayol u bilan ko'ksi va boshini yopadi deganlar. Ya'ni demak, ayolni belgacha tushib turadigan katta bir rumol u. Rumoldan kattaroq rumol, yopinchiq. O'shani ustidan tashlaganda uni yuzi va ko'ksi belgacha hamma yog'i yopiladi. Bu tafsirni keltirishimizning sababi bugun hijobni shu boshga tashlanadigan bir parcha latta qilib olishgan. O'shanga ham chidamay ketyapti odamlar aslida. Jag'ing tagidan ura, quloqingni orqasidan ura. Hijob u faqat boshni yopadigan himor, ya'ni rumol emas ekan buni. Hijob u jilbob ekan u. Jilbob degani keng qo'pol qilib aytganda qopdek bir mato. U boshidan boshlab beligacha yopadi ayol kishini. U yog'i ham tabiiyki jasadini sifatlamaydigan ko'rinishda bo'ladi. O'rnida gapirganmiz hijob shartlarini. Maqsad jilbob ana shunaqa katta bir boshidan yuzidan boshlab beligacha yopadigan narsa degani. Keyin Alloh aytadiki, ana shu jilbob tashab yursalar, zalika adna an yu'rafna fala yu'zayn. Shu yaxshidir, ular bilinib qolib azor berilmasligiga. Bilinib qolishlariga va azor bermasliklari. Nima degani bilinib qolishi degani? Ya'ni ular iffatlik ayol ekani bilinsin. Va ular cho'ri emasliklari, har kim tigini o'raydigan ayol emasliklari bilinsin. Ana shunda ularga azor berilmaydi. Yuqorida aytdik buni tafsirini. Endi shu oyatdan ham qalbida marazi borlar
O'sha hukumat qullari bir fitnani chiqaryapti hozirgi kunda. Nima deymiş? Alloh Qur'onda ham aytgan ekan. Ayol kishi hijob kiygani bilan bunday bir qaraganda ayolmi u, erkakmi u, oldi bilan kelyaptimi, orqasi bilan kelyaptimi, bilim turadigan bo'lish kerak ekan. Rudapodek bo'lib, oldi orqasi erkak ayolligi bilinmaydigan darajada bo'lmasligi kerak ekan. Qaydan olding bu gapni desangiz, mana Ahzob surasining 59-chi oyatda aytib qo'yibdi, ayollar hijob kiyganda tanilishi kerak degan deydi. To'g'rimi shu tafsir? Alloh aytayapti, haqiqatan tanilishlariga yaxshi shu deyapti. Lekin nima degani tanilish? Bu tanilish ma'nosida Imom Qurtubiy aytadilar, qarang. Laysal ma'na an turafa al-mar'atu hatta yu'lama man hi. Oyatning ma'nosi ayol kimligi bilinib tanilish kerak degani emas. Oyatning ma'nosi iffatliligi tanilish kerak degani tasavvur qilganlar. Mana ko'ring endi kim oyatlarda havosiga binoan tafsir qiladi. U bilim turish kerak ayol erkakligi oldi orqasi degani emas. Iffatliligi bilim turish kerak hamma yoq yopilib. Endi kimdir bu yerda Nur surasining 31-chi oyatini tafsirida ulamolar rivoyat qiladigan gaplarni ko'tarib kelishi mumkin. Uni tafsirda yana o'tamiz hali. Unda aytishgan ulamolar illa ma zohira minha oyatning tafsirida qul va yuzlar oshkor bo'lsa mayli ayollarda deb tafsir qilganlar bor. Uni inkor qilib bo'lmaydi. Endi hozir bu yerda aytayapmiz, mana ulamolar so'zlaridan yopilish kerak yuz ham deyilyapti. Qanday jamlaymiz bu ikkita oyatni? Buni jamlash tarix bilan bo'ladi. Shu ikki oyatni tafsirida ulamolar jamlab aytganki, Nur surasining 31-chi oyati birinchi hijob hukmi. Ahzob surasining 59-chi oyati bo'lsa, hijob haqidagi eng komil oxirgi hukm bu. Demak, hijob sekin-sekinlik bilan to'ldirib borilgan. Birinchi tushgan Nur surasidagi 31-chi oyatdagi yuzni mayli deganini olib olib, keyin mana Ahzobni tashlab yuborishga hech kim haqqi yo'q. Eng komil hijob Ahzobdagi hijob, mana shu ustidan jilbob tashlash. Unga qachon amal qilsak bo'ladi Nur surasining 31-chi oyatiga? Unga ayollarni hijobga kirgizish bosqichida. Hijobsiz yurgan ayolni birdaniga rudapoga urab qo'ysangiz odatda chidamaydi. Mayli avval yuzini ochadi, qo'lini ochadi, keyin komil hijobga jilbobga kiradi. Ana shu tartibda, demak bu avlaviyat bilan, ya'ni bosqichma-bosqich bilan kelgan hukm o'sha nurni olib olib amal qilib yurish kerak ekan degani emas. Ahzob yechim oyat berdi. Keyin Alloh aytadiki, "Va kana Allohu g'afurur rahima", Alloh mag'firatli, rahimli bo'lgan zotdir. Nega bu ikki ism bilan oyat yakunlanyapti? Chunki ko'pincha hijobsiz yurgan ayollar hijobga kirgandan keyin birdaniga unda savol tug'iladi. Xususan bugungi kunda aktrisalar hijobga kiryapti qarasangiz. Qancha filmlari bor uni hijobsiz qolib ketgan tasmalarda. Hayotda qolib ketgan qancha odamlar uni ko'rgan. Endi nima bo'ladi bular deydi. Alloh mag'firat qiladi, rahim qiladi. Shunisi bo'lmaydi. Al-islom yanju bu maqobla. Islom o'zidan avval o'tgan hamma narsani bekor qiladi. Ana o'sha avvalgi hijobsiz yurilgan, erkaklarga ko'rinib qolingan ishlarni Alloh mag'firat qiladi, rahimlik degani. Keyin munofiqlar zikriga o'tadi. Alloh aytadi 60-chi oyat. لَيْلَمْ يَنْتَهِ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْمُرْجِفُونَ فِي الْمَدِينَةِ لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ ثُمَّ لَا يُجَاوِرُونَكَ فِيهَا إِلَّا قَلِيلًا مَلْعُونِينَ أَيْنَمَا ثُقِفُوا أُخِذُوا وَقُتِلُوا تَقْتِيلًا سُنَّةَ اللَّهِ فِي الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلُ وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا اگر منافقلار و قلبلاریده مرض بارلار و مدینه‌دگی وهمکشلار ular to'xtamasalar bu ishlardan, biz albatta sizni ularga qarshi qo'zg'aymiz. So'ngra sizga ular Madinada qo'shni bo'lolmay qoladilar, illo magar ozgina yashaydilar. Mal'unga aylanadilar. Qayerda ular uchratilinsalar ushlanadilar va mayda-mayda qilib o'ldiriladilar. Bu Allohning o'tmishdagi undan avvalgilardagi sunnati, ya'ni doimiy bir qonunidir. Allohning sunnati, ya'ni qonunlarini o'zgartirilishini topmaysiz. Endi savol, nega hijob oyatidan keyin munofiqlar, qalbida marazi borlar, vahimakashlar zikriga o'tilinyapti? Chunki qadimda ham, hozir ham ko'rasiz,
Ana şular hijobdan qo'rqadi. Ana shular hijobni yomon ko'radi. Bugun televizordan yoki hayotda qayerda bo'lsa hijob haqida vahima qilayotganlar qarasangiz ana shu munofiqlar bo'ladi. Hijobni yoqtirmaydiganlar qalbida marazi, ya'ni shahvat bor, shahvoniy odamlar bo'ladi. Hamma yaramyalang'och fahsh bo'lib yurishini istaydi ular. Val murjifon degan vahimakashlar hamma yoqda hijobli bosib ketdi, Afg'onistonmiz inga bu yer deb vahima qiladi. Ana shu uchun bularni zikriga o'tyapti Alloh. Ular lattadan qo'rqadigan odamlar ular. Ana shu murjif degani, vahimakash degani. Ular risolat zamonida ham bo'lgan ekan. Hamma zamonda va makonda bo'ladi. Hatto bugun ijtimoiy tarmoqlarda qarasangiz, ana shunaqangi hijob haqidagi bir masalalarda shu uch toifani hammasi to'planib qolgan bo'ladi. Birinchisi munofiqlar, ikkinchisi qalbida maraz bor shunaqangi yarim yalang'ochlikni xohlaydigan shahvatparastlar, uchinchisi vahimakashlar Afg'onistonga aylanib ketdi, Suriyaga aylanib ketdi deydigan. Ana shular to'plangan bo'ladi qarasangiz, chunki Alloh ularni birga zikr qildi mana. Hammasi bitta saf degan. Xuddiki bu axlat atrofiga pashtalar turli-tuman shaklda to'planganiga o'xshaydi. Bularning birinchisi munofiqlar ekan. Ularni ko'p gapirdik Qur'onda. Hadislarda ham ko'p o'tyapmiz. Tabiiy bular hijobni yoqtirmasligi. Ikkinchisi qalbida marazi borlar dedi. Buni Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan tafsir qilingan va boshqa ulamolardan Ato Ikrima zinoni istovchilar deb tafsir qilishgan. Ya'ni xalqni ichida ana shunaqangi fahsh munkar tarqalishini istayotgan, hamma yoq yarim yalang'och bo'lib hijobsiz yurishni istaydiganlar qalbida marazi bor deyiladi ana shularda. Uchinchisi kim dedik? Murjifon vahimakashlar. Irjaf degani rojafadan olingan, aslida u qimirlash degani. Masalan Alloh halok bo'lgan qavmlar haqida Qur'onda ahozat humur rojfa. Ularni yer qimirlash ushladi deydi. Keyin shundan ko'chma ma'noda odamlarni ma'naviy larzaga solishga ham ishlatilgan bu. Demak, odamlarni ana shunday musulmonlarni xosatan, ya'ni larzaga solib hijobdan qo'rqitadiganlar ana shu oyatda ostiga kiradi. Keyin yana buni ostiga kiradi. Bugun hijobliklarni o'zini larzaga solib qo'rqitadiganlar ham tergovchilar. Qayerda bitta ayol yoki qiz hijobga kirganini eshitsa, birdan uni chaqiradi, tergov qiladi. Nimaga hijobga kirdiz deydi. Urmas, so'kmas to'g'ri. Lekin har ikki kunda chaqiruv urib, uni yuragini hadiksiratib qo'yadi. Qachon bo'lsa keyin ana shu irjaf, ya'ni hayotida o'sha tibranib o'tiradi u. Yuragi qaltirab o'tiradi. Ana shu Alloh aytgan odamlar hammani bezovta qiluvchilar, vahimakashlar degani. Yana Ibn Kasir rahimahulloh ularni bir sifat haqida aytadilar. Ular dushman bosib keldi, urush bo'lib ketdi, mag'lub bo'ldi musulmonlar, duradigan odamlar deganlar. Bu ham hozir aytganimizni ayni o'zi. Suriyaga aylanib ketdi, Afg'oniston bo'lib ketdi. Mana ahvol nima bo'ldi? Aynan shu murjiflar degan. Ibn Kasir rahimahullohning so'zlari bu, so'zma-so'z. Alloh nima deyapti endi o'sha odamlarga ham? Agar shular to'xtamasa shu ishlaridan, sizni ularga qarshi qo'zg'aymiz deyapti. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Alloh buyuradi ularga qarshi urush e'lon qilishga. So'ngra siz diyoningizda Madinada yasholmay qoladilar deyapti. Ya'ni hammasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam surgun qiladilar, qo'lga tushganini esa o'ldiradilar. Alloh ana shunday tahdid qilyapti ularga. Demak, ularning jazosi agar to'xtamasalar o'lmagan. Keyin oyatda qarasak, shular to'xtamasalar deyapti-da Alloh. Nimadan to'xtamasa? Shuni aytmayapti. Buni aytmagani yaxshi. Chunki ana shundan qiyomatga qadar keladigan har xil ularning vahimalariga javob chiqaveradi. Har qanaqangi vahimalaridan to'xtamasalar degan. Har qanaqangi odamlarni qo'rqitishlaridan to'xtamasalar, bu umumiylikni bildiradi. Alloh nimadan to'xtamasligini aytmagani. Keyin mana shu murjifullar ostiga yana bir toifalar kiradi. Bugun haromxo'r blogerlar bor. Ular qarasangiz, ana shu odamlarni o'ziga e'tiborini tortish uchun qo'yayotgan videolariga, tarqatayotgan narsalariga birovlarni haqorat qilib, dahshat, shok, hamma ko'rsin degan tarzda bir sarlavhalar, suratlar qo'yib tarqatishadi. Maqsadi ko'proq odam shundan aldanib kirsin-da, nima bo'lyapti degan deb, keyin uni videosini ko'proq odam ko'rsin-da, bu pul topsin.
Bu haligi hayvonlarni qulog'i, jag'ini tagida uni qonini surib yashaydigan kanaga o'xshaydi ular. Birovdan oziqlanadi ham shunaqa. Vahima qilib qo'yadi, dahshat deydi, hamma nima bo'lyapti ekan deb ko'radi uni keyin. Ehtimol qarg'ab ketadi qancha odam. Lekin unga qiziq yo'q. Irjaf ana shu ham shunga kiradi. Ya'ni odamlarni qo'rqitadiganlar. Chunki odam o'zi yashayotgan joyda nima bo'lyapti ekan deb qiziqadi. Oyatga e'tibor bering, al murjifuna fil madina deyapti. Madinada turib olib hammani qo'rqitadiganlar. Ya'ni dushman keldi, o'ldik, tamam bo'ldik deb. Yana shuni ostiga bugun jihod maydonlaridan odamlarni qaytarib, vahima qilayotganlar ham kiradi. Bular tamam bo'ldi, hamma hozir nima qilishini bilmay o'tirishibdi deb odamlarni qo'rqitadi. Ana shu ham al murjifuna fil madina. Shaharda turib olib qo'rqitish degani. Oyatda Rasulullohning Madinasi haqida gap ketayotgan bo'lsa-da, lekin boshqa madinalarda ham odamlarga, musulmonlarga vahima soladiganlar shuni ostiga kiradi. Keyin Alloh aytadi, "Lanughriyannaka bihim" sizni ularga qarshi qo'zg'aymiz. Buni tafsirda Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlar, ya'ni "Lanusallitannaka alayhim" sizni ularning ustidan tashlaymiz. Shundan chiqadiki, bu munofiqlar birovlarning obro'sini halollab o'ziga ana shu nima orttirib, odam orttiradiganlar bu ishlari bilan o'zini go'rini o'zi qozar ekan. Alloh mu'minlarni ularga hukmron qilishidan avval shunday bo'lar ekan. Shuning uchun ham biz bulardan hech bugun xavotir olmaymiz. Ana shu birovni obro'sini to'kish evaziga o'ziga pul topayotgan, obro' topayotgan odamlar. Alloh aytayaptiki, sizni ularni ustidan tashlashimiz kerak. Bu uchun nima bo'lish kerak ekan? Ular to'xtamay shuni qilib yurish kerak ekan. Ozordi ya'ni. Agar shunday qilaversa, o'z-o'zidan keyin Allohdan nusrat bu musulmonlarga ochilar ekan. Sizni ularni ustidan tashlanar ekan. Demak, fathni kaliti bizda. Uki ana shu birovni obro'sini to'kishi ular. Nohaqdan va fitna qilishi, vahma tarqatishi odamlarni ichida. Endi kimdir aytishligi mumkin. Axir bu yerda Rasulullohga gapiryapti-ku Madina deb. Siz deb. To'g'ri Rasulullohga gapiryapti, lekin oyatning davomini qarang. Alloh aytayaptiki, 62-chi oyatda sunnatullohi fillazina xalo min qabl va lan tajid li sunnatillahi tabdila. Bu ish Rasulullohni ularning ustiga tashlashi Alloh. O'tganlardagi Allohning bir sunnatidir. Allohning sunnatini o'zgarishini topmaysiz, deyapti. Ya'ni Rasulullohni shunday qilganlar bo'ladimi? U kishidan avvalmi, u kishidan keyinmi, qiyomatgacha hamma zamonda bu munofiq qalbida marazi bor vahimakashlar, birovni obro'sidan kun ko'radigan kanalar Allohni qonuni ularga bir xil. Ular o'zini go'rini o'zi qozadi bo'lishi bilan mu'minlarga Alloh nusrat berishiga sababchi bo'lishadi. Allohning sunnatini hech qachon o'zgarganini topmaysiz, deyapti. Faqat Alloh ularga vaqt berib qo'yar ekan, ozgina. Ular o'shani o'ziga tamkin deb o'ylar ekan. Buni Alloh shu oyatda aytib qo'yibdi, qarang. Sizni ularga qo'zg'aymiz degach aytadiki, "Summa la yujawirunaka fiha illa qalila." So'ngra ular sizga Madinada yonma-yon yashalmaydilar, illa magar ozgina siz bilan yashashlari mumkin deydi. Demak, bundan chiqyaptiki, Alloh munofiqqa ham ozgina bo'lsa ham muhlat berib qo'yar ekan. U bundan aldanmasligi kerak. Alloh menga tamkin berib qo'ydi deb. Lekin aldanadi ular shundan. Bu ozgina yashaydilar deganini tafsirda ulamolar aytishganki, ya'ni mana shu oyatlar tushib, ular keyin yana bir jinoyat bilan qo'lga tushgunga qadar bir vaqt kerak-ku. Ana shu muddat ichida indamay turamiz ularga. Keyin qo'lga tushgandan keyin qaytib Madinada yashamaydilar. Surgun bo'ladilar. Ulamolar shundan olishgan munofiqni, qalbida marazi borlarni, ana shunaqangi vahimakashlarni surgun qilish musulmon diyorlardan. Ketsin, o'zini yaxshi ko'rgan kofirlarning ichida yashasin borib. Nima bor biz ichimizda ularga? Omon qolishni istasa shunaqa qilsin. Shunday qochsinki, bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan bo'lib qochsin. Aks holda Alloh aytayaptiki, mal'un ular, mal'unin aynama thuqifu ukhidu. Qayerda ular uchratib qolinsalar ushlanadilar. Va quttilu taqtila mayda-mayda qilib o'ldirilinadilar degan. Demak, fath nusrat paytida munofiqlarga qo'llaniladigan siyosat mana shu oyat. Omon qolsang, qochib qol. Agar qo'lga tushsang, omon qolmaysan. Qayerda ushlatilsang, ushlanasan, mayda-mayda qilib o'ldirilasan.
yaxshi ko'rgan kofirlarchiga qochib qolasang qochib qolding. Keyin mayda-mayda qilib o'ldirilish degan joyini qayerdan olyapmiz oyatda? Alloh buni taqtil so'zi bilan keltirgan edi. Mayda-mayda qilib. Demak, ularda osongina ham o'ldirilmaydi. Maydalab o'ldiriladi. Chunki ular muharib, ya'ni Alloh rasuliga urush qilgan bezorilar. Oddiy kofir murtad ham emas u. Bezorining hukmini Alloh Qur'onda aytib qo'yibdi: "Ayyuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim va arjuluhum min xilaf aw yunfaw min al-ard." Ularni mayda-mayda qilib o'ldirilish kerak yoki xochga osib o'ldirilish kerak, boshidan quzg'unlar yib yoki ularni qulog'ini teskaridan kesib nogiron qilish kerak yoki surgun qilish kerak. Eng yengili ana shu ularga qochib qol deyiladi. Qochib qolsa ketdi, bo'lmasa mana ushlab mana shu uchta hukmni bir qo'yiladi ularga. Endi savol tug'iladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror munofiqlarni shunday qildilarmi? Surgun qilib yoki maydalab o'ldirdilarmi? Bu qisman sodir bo'ldi, to'liq emas. Masalan, surgun u ham qisman sodir bo'lganligi Imom Tabariy rivoyat qiladi. Keyinchalik mana bu Ahzob surasidan keyin Baroat surasi tushadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarining oxirlarida. Shunda ularning shaxslari fosh bo'lib qoldi Rasulullohga, mu'minlarga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam minbardan turib qum ya fulan fahruj fa innaka munafiq va ya fulan qum. Ey paloncha tur yuqol masjiddan, sen munofiqsan. Ey paloncha sen ham tur yuqol masjiddan deb nom-ma-nom aytib ularni masjiddan haydab yuborganlar. Musulmonlar o'rnidan turib ularni chiqarib yuborgan masjiddan. Mana shu oyatda ularni tavba qilmay yana fitnalar qilaverganlari, agar shunday qilaversalar ularni chiqarib surgun qilib yuborilishlik aytilganidir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qisman shunday qildilar. Lekin to'liq suratda Madinadan haydab yuborish sodir bo'lmadi. Rasulullohning vafotlariga qadar, vafotlaridan keyin ham munofiqlar bo'ldi Madinada. Mana al-munafiqun al-murjifuna fil Madina deyapti Alloh. Boshqa jamoatlar, boshqa shaharlar batariqali ulardan xoli bo'lmaydi. Nimaga ularda tozalanmadi? Chunki ular tozalanishi shartga bog'langandi. Agar to'xtamasalar deyilgandi. Ular mana bu tahdidlardan keyin pisib qoldi. Avvalgidek zarar ko'rganda bo'lmay qoldi. Shuning uchun ularga bu jazo ham qo'llanmadi, shart topilmagandan keyin. Ikkinchidan, ahli fazil va'dasini ijro qiladi. Va'idini ijro qilmaydi. Bu ham fazilatli odamlarda ish uchun tushunib olish kerak. Ya'ni va'dasini ijro qiladi degani senga bir yaxshilik beraman, mukofot qilaman degan bo'lsa qiladi. Lekin seni o'ldiraman, so'yaman degan bo'lsa ahli fazl odatda u tahdidini amalga oshirmaydi. Ana shu narsani Alloh rasulining siyratida ko'rishni istadi. Shuning uchun ham bularni qilgan tahdidini amaliy suratda Alloh ijro qilmadi baribir rasulning hayotida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni ko'z yumdilar qancha fitnalariga. Abdulloh ibn Ubay to mana o'lguncha Rasulullohga ko'z yumdilar. O'lgandan keyin ham unga janoza o'qimoqchi bo'ldilar, kafanladilar ko'ylaklarga. Demak, siyosat qilib tahdid boshqa. Ammo o'sha kun kelgan paytda endi o'sha tahdidni amalga oshirish boshqa. Fazilatli odam oshirmaydi o'shanda o'sha tahdidini. Ana Rasulullohning siyratlari mana shu bo'lgan. Mana shu oyatdan yana bir foyda chiqadi. Islahul fasid minal umma ala qit'atin minha. Ummatni bir bo'lagini yo'qolsa ham uni fositini isloh qilish sabr bilan. Nima degani bu? Mana qarang, mana shu odamlar hozir o'limga haqli ekan. Mayda shunda qilib o'ldirib yuborish kerak bo'lgan odamlar ekan. Lekin nimaga o'ldirib yuborilmadi shularni? Chunki Alloh aytayaptiki, hali ham kechmas to'xta deyapti. Ana shu dalilki, imkon qadar ummat ichidagi fositni va fosiqni qayta-qayta ogohlantirishlar bilan isloh qilish kerak. Uni yo'q qilib yuborgandan. Misol uchun aytamiz. Bir a'zoingiz, oyog'ingiz, qo'lingiz shikastlanibdi. Doktorga borsangiz, oqil doktor birinchi o'rinda kesish kerak deydimi? Yoki imkon qadar asrab qolamiz deydimi? Chirib yotgan bo'lsa ham imkon qadar asrab qolamiz deydi. To'g'rimi? Haqiqiy ummatni boshqaruvchisi ham shunaqa bo'ladi. Hamman kesib-kesib tashlashga shay turmaydi. U odam nogiron bo'lib qoladi unaqangi odam agar hayotida shunaqa fe'lini qo'llasa. Va shunaqangi fikrdagi odamlar, xavorij takfirchilar ummatni ham mana shunaqangi nogiron qilib tashlaydi. Hamman kesib-kesib tashlaydi. Alloh mana shu odamlarni mayda-chuyda qilib o'ldirib tashlashga haqli deyapti-da, qarang. Lekin hali ham to'xtanglar deyapti. To'xtamasanglar keyin o'ldiramiz shunaqa qilib sizlarni deyapti.
Ve şunu diyeyim, öldürmedi şuna kılıp beraber. Demek, yani şu islahul fasit minel ümmet ala kıt'atin minha diyene. Ümmette bir bölgenin üzüp taşıyış önüge, onun imkan kadar fasitini tüzeltiş gerek. Yani şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etken gepleri, müşriklerde halaki kovarış, Resulullah'a teklif kılınginde, zürriyatlardan Allah'a da bu atılıyı digenler çıkardı genler. Çıktı da, yani şu Abdullah ibn Ubay'da oğlu, Abdullah ibn Ubay ham, salih mümin buldu. Ana şu üçün İslam'da murtadı tavba kıldırış ham cari kılınken murtadı buldur var buluşmaz. Bu bana bir ayette on dediğin faydalar. Şimdi şurada bir sual tuğladı kıyım. Medine'de aslı kim yaşardı Resulullah ve Müslümanlar barıştan avval? Ana şu ayette etilmiyotken münafikun ve lezine fi kulubihim maras ve murcifun yaşardı. Yani Abdullah Nubay'da kattas kımakçı bulu yürüdüler. Şimdi onlar da uzların çıkarılı bu aralı yapışıyordu. Bana bu delil ki yer Allah'tı ki. Onu salih bendelerge bir adı. Allah bunu bana Enbiya Suresinin 105. ayetinde etken اَنَّ الْاَرْضَ يَرِتُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ Yerini salih bendelerin miras olaydı degen. Yani hiç kim beni otamdan koyan yer bu, kendiki kanım tükülgen yer bu deyip fasıklığı kurunuşunda bitti yerde egellip oturup alışık hakkı yok. Kişekine kigen adam bulsa hem bir yürge. Sen pasıkta haydab çıkarışık hakkı var. Eğer salih bulsa bu adam. Bunu ayetçimizin sebebi bugün bazı adamlardan hani şuna münafık, kalbide marazı var, vahimekeşlerden iştahsız. İslami hükümler hakkında gapırsayız, hicab hakkında gapırsayız, uzini sen Suriye'de ya ki Afganistan'da da uyuyabilsen mi? Bu, biz de yurtumuz budur gapıralım. Hani şunlara gayet yapımız, yurt seninkimez. Yurt bizdeki, Müslümanlardaki. Kim sağlık olsa uşanıki. Eğer çünkü kendiki kanın tükülgen bulsayam, agarçı bir Müslüman bu ülkeden taşkarda tükülgen bulsayam, Uşa taşkarda tuğulgen kilgende haklı bir yerge, agar mumun sağlık bize. Dalil mana, uşa münafıklar uzikindeki kana tuğulgen yerden sürgün kılınış bilen tahdit kılın yaptı, el murcifuna fil Medine'de. Agar tuhta meseler. Kim ularda sürgün kılarken, yerge kilgende bugün Resulullah. Ve muhacirler, ve Müslümanlar. Kiyin Allah'a tehdi sünneti Allah, fiillezine khalav min kabul, demek bu Allah'ın sünneti utmuştu utkerlerde, yani münafık, kafir, kalbinde marazı borlardı, sürgün kılış, öldürülüş, Allah'ın sünnetini uzgartırılışını topmaysın. Kıyametke kadar bana bu hükümler amel kıladı. Hiç kim onu mensuh, peki Resulullah'a khas deyişki hakkı yok. Çünkü de bunu tafsirde olmaları açıkken ki, من فعل فعلهم هذه جزاؤهم. Kim bana şunaka fiillerde kılsa, onların hem cezası şudur deyişken. Kim isyanda hadiden açsa, ogohlantirishliklardan tiyilmasa, musulmonlarga azor berursa, ana shunaqangi jazo bilan jazolanadi. Endi oxirgi bir foyda bilan bu mavzuni yakunlaymiz. Kimlardir aytishi mumkin, tahdid qilasan, qo'lingdan nima keladi deb. Bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Alloh rasuliga sizda ham qo'lingizdan ko'p ishlar keladi degani yo'q, mana qarang. Bir odamni bir odamni ustiga tashlash, hukmron qilish Allohning qo'lidagi narsa ekan. Bizda ham emas, dushmanning ham emas qo'lida. Çünkü Allah Teala ayette لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ Sizin biz ularda üstünden teşliğimiz diye yaptı. Kim teşlerken? Allah teşlerken. Nisa suresinin 90. ayette Allah ayette وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَسَلَّتَهُمْ عَلَيْكُمْ Eğer Allah haklısa ularını sizlerde üstünden teşlerdi dedi. Bir diyen hud düşmanına işare var. Bir adamla bir adamla üstünden teşleş Allah'ın kuldu. Fatih suresinde كَفَّ اَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ Ularda kulunu sizlerden, sizlerde kulu ilerde, ulardan Allah deyip durardı dedi. Demek deyip duruşu Allah, kuyu bir baruşu yem Allah. Tehditti, bende kıyanı yok senge. Tehditti Allah kıldı demek. Mene şöyde hicab ayetleri tüyedi. Bundan kingi ayet, suranın yakuni bölümü bu. 63. ayetten kıyamet zikri, adamlar onun suresi hakkında ayetler kiledi. İnşallah kingi derse şundan devam ettiremiz. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك الله اعلم